Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun 13 mart kuni Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Dastlab shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bugun 13 mart kuni Surxondaryo viloyatiga keldi. Davlatimiz rahbari avvalo buyuk alloma Hakim at-Termiziy maqbarasini ziyorat qildi. Allohdan yurtimizga tinchlik, xayr-baraka tilab duo qilindi. Ulamolar bilan bo'lgan suhbatda ilm-ma'rifat rivojiga yaratilayotgan sharoitlar va diniy erkinliklar haqida so'z bordi. Keyingi yillarda musulmonlar ibodatlarini emin-erkin ado etishlari uchun barcha sharoitlar muhayyo qilindi. Yangi masjidlar, madrasalar qurildi, ilmiy-ma'rifiy majmualar barpo qilingan. Har yili minglab yurtdoshlarimiz haj va umra ibodatlarini ado etish baxtiga musharraf bo'lishayotgani ta'kidlandi. Endigi asosiy vazifa buning ahamiyati va ma'naviyatini xalqqa yetkazish ekani ta'kidlandi. Shundan so'ng Termiz shahrida xalq deputatlari Surxondaryo viloyati kengashi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiyada tashkiliy masala ko'rib chiqildi. Prezident viloyat faollarining bildirgan fikrlari asosida Surxondaryo viloyati hokimi lavozimiga hokim vazifasini bajarib kelayotgan Qosimov Ulug'bek Berdiqobilovich nomzodini tavsiya etdi. Nomzodning viloyatda aholi bandligini ta'minlash va daromadini oshirish, qishloq xo'jaligi va sanoatni rivojlantirish, ijtimoiy sohadagi mavjud muammolarni hal etish bo'yicha rejalari eshitildi va muhokama qilindi. So'ng Surxondaryo viloyati hokimini tayinlash masalasi ovozga qo'yildi. Ovozga qo'yish natijalariga ko'ra Ulug'bek Qosimov Surxondaryo viloyatining hokimi etib tasdiqlandi. Prezident sessiyada bildirilgan reja va takliflardan kelib chiqib, yangi hokim va mutasaddilar oldida viloyatni yanada rivojlantirish bo'yicha turgan vazifalarni belgilab berdi. Davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga tashrifi davom etmoqda.